Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi roligimizda Urganchning ajoyib место si Gullar yo'li Avto Galaxy salonidan o'tgandan keyin Sputnikni portidan 7000 ishni ajoyib qurilgan bir qavatli, enidan 20, uzunasidan 25 metr tushgan 500 kvadrat metr bo'lgan hovli joy bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Tayyor xonadon ekan, to'g'ri girib yashaydigan, azizlar, garaj qismi ham bor. Mashina qo'ymag'ingizda gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Fasad qismi travertin bo'lgan. Oldinda зеленый zonalar bor, o'ngdan, chapdan chiroyli qilib archalarni ham ekib qo'ydilar, azizlar. Chiroyli joy ekan, bir fayzli ajoyib joy. Shuning katta kvadrat metrli joylarni qarab yurgan yaqinlaringiz bo'lsa, videoni tashlab qo'yasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin, layk bosib qo'yish ham esdan chiqmasin. Qani, ketdik esa, endi ichki qismi bilan tanishib o'tsak, ko'chalar ham полный asfalt bo'lgan. Azizlar, ishlar ham yaxshi ishlardan qo'yilgan aynan. Bismillahir rohmanir rohim deb giramiz xonadonimiz ham kirgandan прихожий zonasi bo'ladi. Обой qilingan. Полный. Bu yerda o'ng tarafda yana прихожий larni o'rnatib qo'ydilar. Oyoq bu yerga kafel qilganlar, hurmatli vatandoshlar. Bu yonimizda yana katta dalon. Dalonimiz oyoq tillari pol, yog'och pol, hurmatli vatandoshlar. Mening lyustralarimiz ham 2-3 xil variantda yonadi, azizlar. O'ng tarafimizda zalimiz, eshiklar ham ajoyib sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bu yoqda yana kichkina zali, o'ngda katta zali, keyin ikki спальни si bor. O'ng taraf to'rda esa, azizlar, oshxona qismi joylashgan. Dalonimiz 4 13 metr razmerda tushgan. Bir yandan ko'rsatib tanishtirib boraversak, eshiklarimiz bu yerda yana yorma eshiklardan, стеклянный eshiklar, koronali eshiklari bor. Bu zalimiz 5 6 razmerda tushgan. Kichkina emas, katta, azizlar. Oyoq tillari pol, devorlar mo'ysha обой lardan foydalanganlar. Aynalari plastik romlardan, потолок qismi esa o'rtalar натяжной, qora натяжной lardan gullisidan foydalanganlar. Chetlari gipsokardon, galogen bor, lyustralar ham osilgan. Ajoyib keng joy. Yon tarafimda yana ko'rib turgan signal ishlari o'rnatilgan, добор lari bor. Hurmatli vatandoshlar, котёл i bu yerda joylashgan, ixchami, chiroyli bir котёл lardan qo'yganlar, demir котёл lardan. Bu yerimiz katta zal joyi bo'ladi. 4 8 razmerda tushgan keng joy, azizlar. Ham baland etib solingan. Xom pishgan karishdan solingan, azizlar, ko'p yeri pishgan. Bir 70-80% pishgan desak ham bo'lar edi, azizlar. Kelib, ko'rib, savdosini qilib, dokumentini ham tekshirib olishlaringiz mumkin. Прямой mulkiyasini yoniga olib kelamiz, azizlar. Местоположение si ham yaxshi. Yo'ldan ko'pi bilan 150-200 metrdan kelsa, undan ko'p girilmaydi. Azizlar, bu yerda yana добор lar qo'yilgan. Narishlari bor. Oynani tenda registrlar, oynalari plastik ramlaridan. Azizlar, yana tarafda bog'cha ismi, maktab ismi bor. Marshrut 18 marshrut o'tib turibdi. Yo'llar bir 150-200 metrdan yurib chiqsangiz, transportda umuman problema bo'lishi ham mumkin emas. Yonida bir 4-6lik, azizlar, bir спальни miz bo'ladi. Keng tushgan. Hurmatli vatandoshlar, bu yerimiz шпаклёвка turibdi. Потолок qismi esa gipsokardon qilingan. Bu yerda registrlari bor. Azizlar, bu tarafda yana bir спальни si bor, санузел i. Eshiklarni ham ajoyib eshiklardan qo'yganlar, 8lik eshiklar, koronali eshiklari bor. Bu yerimiz bir 4 4 chiqadi arkayin. Devorlar полный шпаклёвка dan chiqqan. Aynan tenda registrlar bor aynan. Bu yer ham bir xohlasangiz fon, xohlasangiz обой qilib beraverasizlar. O'zingizni вкус laringiz, didlaringizga qarab, azizlar. Bu tarafimiz санузел bo'ladi aynan. Полный круговой kafel, oyoq tillari ham kafel, потолок plastik. Bu yerda agus qo'yilgan. Eshiklari plastik tomonidan oshxonasini ko'rsatib turgan bo'lsak aynan, sizlar oshxonasi ham katta tushgan. Bu yerni eshiklari ham ajoyib MDF eshiklar aynan. Bu yerni oyoq tillari pol, keng tushgan. Hurmatli vatandoshlar, 4 4,5 4,5 4,5 shunday bor bir премиум, azizlar. Bu yerda yana добор lar qo'yilgan, narishlari, bu yerda pech ham qurilgan ekan, xohlasangiz buni olib tashlasangiz ham bo'ladi. Bu yerda кухонный mebel, gaz plitalar, azizlar, oynalari plastik tomonidan, registrlari bor. Ajoyib keng joy, hurmatli vatandoshlar. Yarim planlarning narxida 500 kvadrat metrli hovli joyimiz sotib chiqdi, azizlar. Bu yerda ham полный стяжка qilingan, bu yerlarimiz topchan qo'yadigan места lari bor, зеленый zonalari. Hurmatli vatandoshlar, bu yon tarafida yana yozgi hojatxonasiga ega. Bu yoqda yana кладовка qurmagan места lar yetarli ekan. Продукт saqlayman desangiz, полный стяжка qilganlar. Bog' qismi keng qolgan. Bu yoqda esa, azizlar, garaj qismi bo'ladi. Garajimiz ham keng. Bir mashina arkayin sig'adi. Bundan yana bu yoqda проход qilib qo'yibdilar, to'g'ri. Bog'ga chiqaverasizlar. Потолок qismi plastik, bu yerda elektrik avtomatlari qo'yilgan. Hurmatli vatandoshlar. Gaz va suvlari VIP muammosiz gap turibdi. Orientirni eslatib o'tsak, azizlar, Urganchda Gullan yo'lida Avto Galaxy salonidan o'tgandan keyin Sputnik pоворотidan 70 yo'lda ko'chaliklarda, azizlar. Shuni 20-25 tushgan 500 kvadrat metrli xonadonimiz bilan tanishib o'tdik. Narxini aytib o'tadigan bo'lsak, 97 ming dollar aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Dokument hamma joyi taq, hech narsasidan muammosi yo'q. Remontdan chiqqan, ozgina bir mayda shuyda bir ikki ishlari bor. Uni olgandan keyin o'zingiz qilib beraverasizlar, hurmatli vatandoshlar. Azizlar, kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, videolarimizga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ham kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib borasiz, joylarimizga baho berib, nechta joylar kerak bo'lishini ham aytsangizlar, shunday joylarni qo'ldan kelgancha e'tiborlaringizga havola qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi rolikda yaxshi kayfiyatda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.